Assalomu alaykum yurtdoshlar, obunachilar. Yana bizlar bugun sizlar bilan o'zimga ulashni, o'zimni qorakaltakka qorakaltakni qanday qilib ulashni ko'rib o'tamiz. Mana shunday qalamchalarimiz bor. Ulamaka. Shularni shunday deb bunday qirqib olamiz. Yine ichi go'mgo'k. Keyin shunday etib yo'nib olib suvga solib qo'yamiz. Yana yo'nilishini qarang. Bunday bizani kuzatib boraversa, ulashlar ham bir qator ko'rsatib o'taman. Hozir bahor oyi, martni bugun 24-i. 24 числа kuni. Ya, uzumlarimiz ham suv yurib boshladi tarina. Shu vaqtda ulab beramiz buni. Shunda ulasangiz tutishi zo'r bo'ladi. Kurtak chiqarmasdan burun ulasangiz ham bo'ladi. Kurtak chiqarib, endi yoproq qochmasdan buni ulasangiz ham hammasi 100%, xudo xohlasa, tutib ketadi. Nasib etsa. Asa kuzatib boraveringlar. Hozir men bu qalamchalarni hammasini yo'nib bo'lib, saras sapuni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Xudo xohlasa, nasib etsa, go'gayranni ham qo'yib boraveraman. Sizlarga bir manfaatli video, bilmaganlar bilib qo'yadi, bilganlar bilmaganlar biz ham bilmaganlarimizni yozib, kommentariya yozib qo'ysinlar. Bizlar xato kamchiliklarimiz bo'lsa aytib qo'ysalar, bizlar ham bir praktikamiz oshadi shundan. Olmasa men yo'nib tashlayin, keyin bir qator ko'rsatib o'taman. Ya azizlar, bir shag'amizni, sapqamizni ham ko'rsatib berjakmiz. Sizlar ko'rib turaverasizlar. Tomosha etaveringlar, men sizlarga. Mana ko'ramiz. Ichini go'mgo'k, suv chiqib turibdi. Birodin bog'ana noqulay. Buni olib ochish. Shuning uchun bir xato qo'ldangancha ko'rsataman. Nechta kelasizlarmi? Adir ortasidan bo'lamiz. Endi bo'lib turibdi. Hozir yana qo'yib oldik. Shunday etib bu kurtaki balni qarasa, sapuniki naborotini qarashi kerak. Bu yuzlari deng qolishi kerak. Postuna to'g'ri kelib, keyin stretch o'raymiz buni ustidan, stretchni o'rgandan tortib o'rash kerak. Havo qolmashi kerak, qisib o'rash kerak. Qani yanimda bir odam bo'lmadi, bo'lmasa ularni ham ko'rsatib berardim. Hozir bir qator urganlarimizni ko'rsataman. Yana bir qator o'rab, stretchni ham uclarından ham o'rash kerak. Обязательно suv chiqib ketadi, bo'lmasa suv chiqib ketadi. Suv chiqib ketdi degan gap, keyin shu ulaganimiz tutish keyinroq qiladi. Alın, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Buni xudo xohlasa ko'kargandan qo'yib boramiz. Ana yine. Kesib qo'ydik klonkalarini. Oling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qo'ldan kelgancha поддержка etib, layk bosib, kommentariyalarni, savollaringiz bo'lsa, yozib qo'ying, javob berishga harakat etamiz.